Mana hayotdagi ishimiz ham tayyor. Bunimiz baliq rangda tayyorlangan. Komplekt 3 ta taburetkasi bor, katta 52-70 lik 3 ta taburetkasi bor. Qo'l boshlaringlar ko'rsa, qo'l boshlarini ko'ringlar mana. Hop, buni razmeri 4.30 ga, bu yog'i 2.30. 4 ta taburetkasi bor. Bunimiz narxi 4 million so'm. Xo'p, xonani qo'shib bering deganlarga xona 400 mingdan boshlab 800 ming so'mga xona bor. Narxi 4 million so'm, vodiy bo'ylab dastavkamiz bepul bo'ladi. Sidinalari Pampers prujina bo'ladi. 100% 22 30 qozon machaki и cho'payli varianti bu. Qimmatroq variant ko'rgan bo'lsanglar. Korичневый rangda qilingan gulлari и ножкалari, cho'paylari, orqalari ham o'zini qimmat materialda balot uyda yopilgan. Moyshi bemalol yuvib artib ishlasanglar bo'ladi. Угологimiz 4.30 ga 2.30, 3 ta katta-katta taburetkasi bor. Ko'rganinglardek. Zakaz qilaverasizlar, akka ranglar tayyorlab beramiz.